Assalamualaikum kadirli dostlar, sizler bilan Abdukarim Qurbonov. Dostlar, mana biz Yunon tumaniga ko'pkariga keldik. Yunon oqim bo'yi cho'g'onlari tashkillashtiryapti ko'pkarni. Yunon oqim bo'yi cho'g'onlar guruhpasi nomidan ko'pkari bo'lyapti bugun. Keldik, xudo xolasa, mana ertaroq keldik. Xudo xolasa sizlarga to'liq videosini kechga xudo xolasa sizlarga yetkazamiz. Videoni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'ysanglar, xabar boradi sizlarga, bemalol ko'rasizlar kechga. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, kommentariyaga fikrlaringizni qoldiring. Shu o'rinda bugungi sanani ham aytib o'tay, ko'pchilik sanasini aytmayapsiz deydi. Bugungi sanamiz 3 mart 2022 yil. Bahorning 3 kuni. Xudo xolasa kechgacha yetkazamiz. Tayyor turinglar.